Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilar o'rtoqlar obuna bo'lamiz. Sizlarga arzon va sifatli narsalar ko'rsatib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Ekranga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bizga chiqaradigan narxini hozir so'raymiz, sapalardan aytishadi. Mana ishtonchalarimiz bor ekan, 2-1.5 yoshgacha tushar ekan, nachosli. Arzon. Hali o'tgan ekan. 5000 so'mdan ekan bular. Mashina standart hammasi. Zakazni berasizlar. Hammasi har xil bo'libdi, baylamida 10 tadan aralashtirib chiqarib beriladi. Ishtonchalar. Mana qasmayin. Qo'sh, endi mayta tepani o'ziki bor ekan. Necha yosh, necha yosh dedingiz razmeri? Qayiqcha qimmat ekan. 3-5 yosh. Nech pul dedingiz? 11 ming dedingizmi? 11 ming so'm bular ekan mana shular. 3 yosh, 5 yosh hammasi standart. Kemanonamiz bor ekan. 30 ming so'mdan dedingizmi ularda? 30 ming so'm ekan. Necha yoshchida razmeri? 2-4 yosh. 30 ming so'm ekan mana shu duvaykalar ko'ringlarchi. Bambuk materiali bambuk. 2-4 yosh razmer. Buni yana boshqa ranglari ham bor dedingizmi? Balot vesti bor. Mana qizil yana boshqacha rang. Mana qizili ham bor, boshqa rang. Mana yonida ham palasasi bor mana. Ketgan. Mana duvaykani ham asa chiroyli chiqarib beshib tomon. Buni ham narxi shunaqa dedingizmi? 30 ming dedingizmi? Mana 30 ming deyishdim. Buni ham bejivisi bor, qoraga, mana qoraga bejivi juda chiroyli chiqdi. Juda chiroyli ranglari bor ekan. Buni razmeri necha dedingiz? Shunaqa 2 yosh 4 yosh. 2 yosh 4 yosh ekan. Mana u boshqa narsami bu? U tepalikda o'zi. Teppani o'zim. 15 ming so'mdan, ha? Teppani o'zi ekan, ayiqcha. Material nima edi bularda? Polyester. Hozir palasali. Yoz palasaliga chiqdi bu. Biz atay buni nima qilyapsiz-da? To'qitiryapsiz. Hozir to'qitiryapsiz-da, 15 ming so'm dedingiz-a, mana ishtonchalarchi buni? Ishtonchalar 4 ming o'zi. Tepa past 11 ming. 4 ming so'm tepani o'zi ekan. Past o'zi. Ha, tepa past bo'lsa 11 ming dedingizmi? 11 ming so'm tepa past ekan. Mana unisichi? 8 ming ko'ylakcha. 8 ming so'm ko'ylakcha. Sizda mana necha? 30 ming. Bu ham 8 ming. Bu ham 8 ming so'm. Ha, o'zimizda mana xabi uchib ekan bu. Mana ham zo'r narsa ekan bu. Ha, bu 30 ming tepa. 30 ming so'm ekan tepa past. Bu o'zi tugatyapsa menimcha bu. Bor bundan yana. Bor. Ha. Zakaz bera olasizlar. Mana buni materiali nima? Velvet bu. O'lmaydigan materialda velvet. Hammasini tanishtirib o'tayman o'rtoqlar. Kim kerak bo'lsa zakaz bera olasizlar. Narxlari zo'r. Mana ishtonchani qaranglar. 11 ming so'mdan ekan. Maza qilib foydalansa bo'ladi degan narsa ekan. Duvaykasi 11 ming so'm. Zakazni berasizlar, chiqarib beriladi. Aytgan joylaringizga. 5 ming so'mdan boshlanadi o'rtoqlar. 5 ming so'mga ishtoncha. Bosorasizlarga azim. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mana futbolkalarimiz o'sha futer materiali polyester chiqarishyapti ekan. Narxi ham juda yaxshi. Necha pul dedingiz narxini? 8 ming so'mdan narxi ekan. Zakaz bersalaring chiqarib beriladi hamma joyga. Aytgan joylarga yetkazib beriladi. 12 ta viloyatga dostavkalar bor. Qo'sh. Narxi 8 ming so'mdan. Chiroyli qilib mana ko'ryapsizlar. Toshligi bor. Mana ustida toshi bor ekan. Bular o'zi nima? Pechat urilgan. Juda chiroyli. Narxi o'rtoqlar 8 ming so'm. Zakazni berasizlar, foydalanib bemalol chiqarib beriladi degan joylaring. Opanikim bir xilmi narx emas? 6 ming so'm. 6 ming so'm bular? 6 ming so'mdan ekan. Mana shular hammasi 6 ming so'mdan bular. 6 ming so'm. Mana 5.5 ming so'm ekan. Interlo ekan materiali. Mana 5.5 ming so'm. Bular hammasi 6 ming so'mda mana. 6 ming so'mdan futbolka mana faqat Qo'qondan olishlaring mumkin. Zakazni berasizlar, hamma joyga chiqarib beriladi. Razmeri 3-4 yoshga tushadimi? 4 yoshga tushadi. 4 yoshga ekan. Sizniki ham shunaqa edi-a? 3-5 yosh ekan. Ikkita razmerlimi sizniki? Sizniki razmerli ekan 3-5 yosh bu. 3-4 yoshga tushadi. 5 yoshga ham menimcha tushadi bu. Zakazni berasizlar, hamma joyga chiqarib beriladi o'rtoqlar mana. Ko'ryapsizlar. Xullas, maza qilib foydalanasizlar, maza qilib ishlaysizlar. Arzon narxda mana olib borishlaring mumkin. Bemalol zakazni berasizlar. Hamma narsadan o'rtoqlar, hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. O'rtoqlar videolarda mana shunaqa qilib olaveramiz. Iloji boricha chiroyli chiroyli narxlarda qilib sizlarga yetkazib beriladi.
Nomer mana shu yerda o'rtaqlar. Hamma viloyatga dastavkalar bor, yo'l pochta desalaring, pochta ili bo'lmasam o'sha nima deydi? Mashinadan chiqarib beramiz. Ko'proq oladiganlarga mashinadan chiqarib beriladi, yetkazib o'rtaqlar. Sog' bo'lasizlar mana, zakazlar bera olasizlar bemalol.